Ukraynadek o'ziga yaqin bo'lgan bir millatdoshini ayamay bosqinchilik qilib hududiga kirganda kirdimi, demak boshqa millatlar, O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston yoki Boltiq bo'yi respublikalar yoki Sharqiy Yevropa bo'lsin, biror mamlakatni o'zini mana shu imperiyalik ishtahasi oldida, biror mamlakatni oldida tap tortmay bostirib kirishi mumkin. Shunga yarasha mavqeini tiklab olsa. Bu ham bitta saboq. Bu saboqni O'zbekiston rahbariyati ham ko'z bilan ko'rdi, lekin shijoati yetmadi. Bu urushni to'xtatishni talab qilishga, o'sha Buchada, Gastomelda, Izyumda bo'lgan vahshiyliklarni ko'rib, ayollarni zo'rlaganligi, begunoh tinch aholini qirganligi va har kun televideniya orqali o'sha aholi punktlarini bombalayotganligi, galligi, Rossiya o'zining arsenalida bo'lgan hamma deyarli atom bombasidan boshqa hamma qurollarni qo'llayotganligini ko'rib turib, albatta qo'rqishadi. O'zbekiston iqtisodiy jihatdan Rossiyani bosimiga uchragan taqdirda ham hech bo'lmasa mana Gruziyadek, Moldovadek o'zini pozitsiyasini aniq, o'sha yuragida bor pozitsiyasini aniq ifodalash kerak edi. Ya'ni biz Rossiya bilan SNGda MDH davlatlarini ittifoqida O'zbekiston teng, rasman bo'lsa ham teng hamkor sifatida o'sha ishtirok etib keladi. Rossiya bilan strategik hamkorlik shartnomalari mavjud. Har qanday hamkor, ayniqsa strategik hamkor o'zini hamkorini u yoki bu tashqi siyosatiga munosabat bildirishga haqli. Aynan Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirganligi O'zbekiston adolatli pozitsiyasidan kelib chiqib, Rossiyani tanqid qilish kerak edi. Shu urushni to'xtatish, urush adolatsiz ekanligi, Ukrainaning hududiy yaxlitligini tan olishi, Rossiyaning o'sha tinch aholini bosqin qilayotganligi, qirayotganligi, o'sha adolatsiz jihatlarni, ya'ni harbiy jinoyatlariga jinoyat sifatida baho berishi kerak edi. Bunday qilmadi. Ukraina bo'yicha rezolyutsiya qabul qilindi. Unda 140 bitta davlat, yanglishmasam, Ukrainani qo'llab ovoz berdi. 6-7 davlat qarshi va 32 davlat, jumladan O'zbekiston ham betaraf qolgan. Rezolyutsiya bu Rossiya bosqinni qoralash va qo'shinlarini Ukrainadan olib chiqish haqidagi rezolyutsiya edi. Sizning nazaringizda O'zbekiston egallagan betaraflik maqom bu nimani bildiradi? Siz uchun qanchalik tushunarsiz bo'lsa, biz uchun ham bu tushunarsiz. Bu bor yo'g'i bir shijoatsizlikni yorqin ifodasi. Shijoatsizlikdan boshqa narsa emas. Oq narsani qora deb o'tirish yoki qora narsani oq deb o'tirishning o'zi bu siyosiy irodasizlikdan boshqa narsa emas. Putin yana o'sha eski videosini takrorladi. Ya'ni NATO Rossiya tomonga kengayishda davom etdi, o'z va'dasini ustidan chiqmadi. Biz o'sha Ukrainada ham NATO o'zini o'sha pozitsiyasini kuchaytirganligi sabab biz bostirib kirdik degan narsa bilan oqlayapti. Bundan boshqa bir bahona yo'q. Aslida NATO Sharqiy Yevropa tomonga kengayganligiga ham Rossiyaning o'zi aybdor. 1994-yil Rossiya, Ukraina, Angliya va Amerika davlatlari ishtirokida Angliya, Amerika Qo'shma Shtatlari kafolati bilan Ukrainada bor bo'lgan 1700 ta yadro qalpog'i Rossiyaga berildi. Ukrainani tashqi tahlikadan, tashqi bosqindan himoya qilish kafolatini o'z zimmasiga oldi va Rossiya ham mana shu kafolatga qo'shilib imzo chekdi. Lekin Rossiya Qrimni anneksiya qilishi bilan bu kafolatni buzdi.